Godzilla maxluqlar qiroli, yer yuzidagi eng kuchli va yengilmas titan deb hisoblanadi. Kinolarni ko'rgan deyarli hamma uni hech kim yenga olmaydi deb o'ylaydi, lekin bu rostdan ham shundaymi? Monsterverse filmlarini diqqat bilan tomosha qilsak, Godzillani ham juda jiddiy ojiz tomonlari borligini ko'ramiz. Kino olamida uni o'lim yoqasiga olib kelgan va hatto undan ustun kelgan maxluqlar ham bor. Bugungi videoda biz Godzillaga real xavf soladigan va nima uchun Godzilla ularni yolg'iz o'zi yenga olmasligi haqida gaplashamiz. Bugun e'tiborimizda top 3 ta Godzillani yenga oladigan maxluqlar. Agar ushbu video orqali kanalimizga 500 ta obunachi qo'shiladigan bo'lsa, yangi chiqayotgan Godzilla va Kong Supernova filmi haqida video tayyorlayman. Shunday ekan, hoziroq kanalga obuna bo'lib qo'ying. Ro'yxatimizning 3-o'rnini Mechagodzilla ochib beradi. Xo'sh, nega Godzilla o'zining temir nusxasini yakka o'zi yenga olmaydi? Keling, ularning imkoniyatlarini solishtirishdan oldin bitta narsaga to'xtalib o'tamiz. Godzilla 2 Maxluqlar qiroli filmidan bizga ma'lumki, Godzilla o'zining termoyadroviy kuchi yordamida Ghidorani yenga olgan. Lekin Maxluqlar qiroli bu qobiliyatdan har doim ham foydalana olmaydi. Buning uchun uning tanasiga katta bosim beradigan energiya kerak. Shuning uchun ushbu ro'yxatda Godzillani termoyadroviy qobiliyatsiz maxluqlar bilan solishtiramiz. Endi esa Mechagodzillaga qaytsak, birinchidan charchoq masalasi. Godzilla tirik jonzot. U Gonkongda Kong bilan bo'lgan og'ir va charchatuvchi jangdan so'ng batamom holdan to'ygan edi. Mechagodzilla esa sun'iy intellekt va Ghidora'ning miyasi bilan boshqariladigan, umuman charchashni bilmaydigan robot. Tirik mushaklar va suyaklar hech qachon to'xtamaydigan temir tizimiga dosh bera olmaydi. Ikkinchidan esa urush uslubi va qurollar. Godzilla asosan yaqin kelib urushishga va atom nafasiga tayanadi. Mechagodzilla esa Godzillaning har bir xarakterini oldindan bilib oladigan dastur bilan jihozlangan. Uning og'zidan chiqadigan nur Godzillaning atom nurini osongina bosib keta oldi. Undan tashqari uning raketalari, panjalari va elektr zarbalari Godzillaning qalin terisini ham osongina yorib o'tdi. Godzillaning eng katta quroli bu uning mustahkam terisi va atom energiyasi. Lekin Mechagodzilla aynan shu qurollarga qarshi maxsus yasalgan. U Godzillaga hatto nafas olishga ham imkon bermay, uni urib tepib tashladi. Agar o'sha paytda Kong yordamga yetib kelmaganida Godzillaning hikoyasi Gonkong ko'chalarida tugagan bo'lardi. Shunday qilib, Godzilla ushbu robot qarshisida bir o'zi ojiz. Ikkinchi o'rinda muzlik davrining qadimiy qirolichasi Godzilla va Kong Yangi imperiya filmida paydo bo'lgan titan Shimo. Xo'sh, Godzilla nega Shimoni bir o'zi mag'lub eta olmaydi? Buning birinchi sababi olov va muz to'qnashuvi. Godzilla radiatsiya, olov va atom energiyasiga tayanadi. Shimo esa har qanday narsani bir soniyada muzlatib qo'ya oladigan kuchga ega. Filmda ko'rdikki, Shimoning muzli nuri Godzillaning tanasini ham, hatto uning ichidagi atom energiyasini ham muzlatib qo'ya olgan. Ya'ni Shimo Godzillaning eng kuchli qurolini shunchaki yo'qqa chiqaradi. Ikkinchi sabab esa kuch va og'irlik. Shimo bo'yiga ham, vazniga ham Godzilladan ancha katta va og'irroq. Godzilla hatto o'zining eng kuchli Evolved formasiga o'tganida ham Shimoni kuch bilan yenga olmaydi. Rio de Janeirodagi jangni eslang. Godzilla Shimoga otilganida Shimo uni xuddi o'yinchoqdek bir chetga uloqtirib yuborgan. Uchinchi sabab qalin teri va zirh. Shimoning zirhi shunchalik qalinki, hatto Godzillaning kuchaytirilgan atom nuri ham uni teshib o'ta olmaydi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsam, Shimo Godzilladan katta kuchliroq va uning atom nurini muzlatib qo'ya oladigan yagona maxluq. Agar ular oxirigacha jang qilishganida Shimo Godzillani butunlay muzga aylantirib qo'yardi. Chunki muz maxluqlarning haqiqiy ojiz tomoni. Va nihoyat birinchi o'rinda g'ovakli yerdagi ulkan maxluq skeleti. Godzilla va Kong Yangi imperiya filmini sinchkovlik bilan tomosha qilganlar bitta qiziq kadrni payqashgan. Kong va Suko yurib o'tgan ulkan ko'prik aslida qadimiy maxluqning umurtqa va qovurg'a suyaklari edi. Xo'sh, nega bu suyaklar birinchi o'rinda va nega Godzilla bunday maxluqni yenga olmaydi? Javob juda oddiy. Uning hajmi va og'irligi juda aql bovar qilmas darajada katta. Keling, oddiygina solishtirib ko'ramiz. Godzilla taxminan 120 metrlik balandlikka ega. Lekin o'sha skeletning birgina umurtqa suyagining bo'lagi Kong va Godzillaning bo'yidan ancha katta. Bu degani ushbu gigant tirik bo'lgan vaqtda uning uzunligi kamida 5-6 kilometrni, balandligi esa 1000 metrni tashkil etardi. Maxluqning bo'yi qancha ekanligini ushbu videoda to'liq sanab chiqqanman. Albatta kanalga o'tib ko'rishingiz mumkin. Bunday ulkan maxluqning oldida Godzilla xuddi odamning oldidagi mitti mushukdek bo'lib qoladi. Godzilla o'zining eng kuchli atom nuri bilan urganida ham bu dahshatli gigant uchun xuddi
pashsha chaqqandek tuyulardi. Uning terisi shunchalik qalinki, Godzillaning nuri uning ichiga o'tib keta olmaydi. Bunday ulkan maxluq Godzillani yengish uchun biror murakkab usul ishlatishi ham shart emas. U shunchaki bir marta oyog'i bilan bosib yoki dumi bilan urib Godzillani ezib tashlagan bo'lardi. Bu skelet hozirda Monsterverse franshizasining eng katta sirlaridan biri. Godzilla hozirgi zamonda maxluqlar qiroli bo'lishi mumkin, lekin qadimda shunday maxluqlar yashaganki, ularning oldida Godzilla shunchaki kichkina bir jonzot bo'lib qoladi. Ko'rib turganingizdek, Godzilla juda kuchli, lekin u har doim ham yengilmas emas. Aqlli robot hamma narsani muzlatuvchi kuch yoki ulkan hajm qarshisida hatto maxluqlar qiroli ham ojiz bo'lishi mumkin. Siz ushbu top 3 talik ro'yxatga Godzillani yenga oladigan yana kimlarni qo'shgan bo'lardingiz? Albatta o'z javoblaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Godzilla va Kong Supernova filmi haqida video qilishimizni xohlasangiz, ushbu videodan kanalimizga 500 ta obunachi kelishi kerak. Shunday ekan, hoziroq kanalga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xayr.